Bismillahirrohmanirrohim. Mana hurmatli kuzatuvchilar, bahor kelib, o'sha bahor kelishi yaqin, bundan tashqari, hojiboy bundan bosib qo'yasiz. Bundan tashqari Ramazon oyi yaqin, juda ham bir ajoyib akalarimiz skidka qo'yibdi. Bu nimaga skidka degan akalarimiz uchun biz ushbu imoratlarda remontiga gibki kamin mahsulotini qilib berishgan usta akalarimizni oldiga kelganmiz. Ya'ni 1 kvadratiga oldinlari misol 90 mingdan bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda akalarimiz bonuslar qiyordik hamda borgan imoratimiz xursand bo'lib kutib olib, hisob-kitob davrida bundan ham xursand bo'lib ketishyapti. Kutmaganidan da ziyoda qilib beryapman degan taklif bilan chiqqan tadbirkor, usta, elimizga, yurtimizga xizmat etayotgan yaxshi hunarmand akamiz oldiga yetib kelganmiz. Bo'lmasam biz remont qilish narxlari qanchadan bo'lyapti, kvadrati necha puldan, qayerdan qayergacha. Xudo xolasa biz bir boshdan yoritib beramiz aka. Assalomu alaykum endi. Assalomu alaykum. Boshlagan ishlaringni Alloh xayrli qilsin aka. Qilayotgan ehsonlaringni, o'tib berayotgan skidkalaringni doim qo'llasin, doim el yurti oldida yuz yorug' bo'lsin. Bo'lmasa videoni boshlayveramiz, do'stim. Imoratni bir chiroyli qilib mana uyga kirganda o'zi bir o'zgacha feyzi bor ekan. Shu dizaynga yarasha qilib beribsizlar aka. Bu gibki kamin deyiladi. Mahsulotning nomi. Tekis shkaturka qilingan devorga yopishtiriladigan narsa. O'zining maxsus kleyi bor. Shu kley bilan yopishadi. U kley shunday mustahkamki, suvga, boshqa narsaga nihoyatda chidamli narsa. Bu tarkibi haqida ma'lumot aka buni. Tarkibi mana bu oq mramor toshda ekstra qumi bo'ladi, mayda qumi. Bunisini bo'yaganmiz. Ranglari hammasi oq qumda bo'yab tayyorlanadi. Kim qaysi rangni xohlaydigan bo'lsa, xuddi o'sha rangdan chiqarib tayyorlab, menga mana shu rangdan qilib beringlar desa, shu rangdan tayyorlab beraveramiz. Bu joyda ham uyda egasi, uyimiz yaqinligi, seximiz yaqinligi uchun o'zlari kelib mana shunaqangi rangni chiqarib olib kelishgan. Necha yil bo'ldi aka bu imorat qilib berganlar? Bunga o'tgan yili 1 yil bo'ldi. 1 yildan oshdi. Buni bemalol o'zingiz aytmoqchi, haligi karchirlab, yuvib, dog' bo'lib ketsa, har qanaqangi changlar yopsa, ya'ni mana chang yopishgan, lekin buni yuvishga yo'q ekan. Yuvsa yaltillab beradi. Buni hali yuvgan yo'q. Endi uyda egalari o'zlari hafsala qilmayapti, bilmadim. Lekin buni bitta yuvib turib tozalasa bo'ladigan narsa. Suvga, namga nihoyatda chidamli. Ilgari mana so'killari nima edi? Sho'rlayotadi. Hozir po'ka yopishtirib turib, uni ustiga bundan yopishtirib berganmiz. Sho'rni 100% ga to'xtatgan mana shu narsa. Sho'r yo'q. Sho'rni, namgarchilikni qotili bo'ladi bu aka. Ha, namgarchilikni umuman o'ziga olmaydi. Yo'q aka. Narxini necha puldan qilib beryapsiz endi? Narxini Ramazon oyi ichi 150 kvadratdan oshsa 85 mingdan qilib beramiz. Faqat mana shu vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab Pervaldan u yog'iga narx qo'shilib qoladi. Faqat bu aytadigan taklifimiz Ramazon oyi ichi, mana shu 30 kunning ichida. Ramazondan tashqari holat. Ramazondan tashqari holatda endi 90 mingdan aylanadi. 90 mingdan. Mana bu uydagi ustunlarmi, boshqami? Mana bu gipsakartondan qilingan ekan, aka. Buni gipsakartondan afshka qilib chiqib turib, yog'och turbeyda afshka qilib turib, mana shu razmerga keltirib, shunaqa qilib berib ketganmiz. Tagini beton qilingan, tagiga ham shu so'kildi nimasida yopishtirib berganmiz yo'lida. Zo'r. Buni aka vibr tanlovi ko'pmi? Misol, kimgadir o'tirmasligi mumkin-da bu. Ha, bu rang kimgadir o'tirmasa, agar o'zlari qaysi rangni xohlashadigan bo'lsa, menga mana shu rangdan qilib bersa, xuddi shu rangdan qilib beraveramiz. Hozir bu yerda hovlini boshqacha rang qilganmiz. Ko'chani ham hozir ko'rsatamiz. Uni ham boshqacha oq-qora anaqangi. Maloshni qora seriya qilganmiz buni. Xizmatlar qayerdan qayergacha aka? Xo'sh, xizmat butun O'zbekiston bo'ylab, lekin butun O'zbekiston bo'ylab bir narsasi bor. Agar uni bizga nisbatan nimasi uzoqlik qiladigan bo'lsa, shu ozmoz 1-2 so'm razницasi bor uni xizmat ko'rsatish. Sababiki uzoqqa borgandan keyin ustalar unga yo'l kira qiladi, dastavkasi bor, boshqasi bor. Hammasiga ozgina qo'shimcha qo'shiladi. Bu imorat kimana shu? Hozir kommentariyada bo'g'ilib qolibdi, uy yo bo'lmasa yoqimsiz svet ekan degan akalarimiz bo'lishi mumkin. Akalarimizda bir 100 xildan ziyod 80 xilga yaqin onaqa bor. Aka vibrlar bor. Har xil rangda qilsa bo'ladi. Endi o'sha pay o'tgan yil qilganimizda uyda egasiga o'sha oq-qora seriya Raza Trendga chiqqan. O'shanda akani o'zi ko'rib turib, menga oq-qora seriya qilib ber ko'chani.
ichkarini boshqacharoq rang qilamiz deb o'zlari bilan uyga borgan kelishib shu rangda chiqarib bergan. Ya'ni uyda egasi tanlab qilgizgan svet. O'z uyda egasi tanlab qiydirgan svet. Buni endi yuvish kerak, yuvadigan holatga kelgan. Xudo xolasa sekin yuvib olishadi ustidan. To'g'ri aka. Manzillaringiz Bizda manzilimiz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Yaypay shahrida bo'ladi. Yeyman. Ammo O'zbekiston bo'ylab xizmat bor. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsataveramiz. Qaysi rangda necha kvadrat deydigan bo'lsa, aytaveramiz. Qilib beraveramiz. Uyda svetiga, patologik svetiga, xohlagan svetlarga aka o'zicha olib chiqarib beraversa, Xudo xolasa o'lchagan borganda, borib o'lchab uyda holatini ko'rib turib, kataloglarni ko'rsatib, katalogni ko'rsatib, agar katalog endi hozir hamma yoq rivojlanib ketdi-yu, bitta telefon qilsa, qilgan telefonida bizda telegramlarimiz bor. Telegramda Nechkasi orqali kirib turib, o'sha yerdan hamma rasmlarimiz o'sha yerda ko'rsalar bo'laveradi bemalol. Juda zo'r. Xudo xolasa aka, qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tyapmiz. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda pastdagi raqamga aloqa chiqaverasizlar. Akamiz zo'r narxlarda qilib beradi. Biznes Obzor kanalidan ko'rdim deb qo'yaverasizlar. Sababi yanada oz-moz kelishtiradigan joylari, ya'ni bonuslari bor. Xudo xolasa akalar, aloqadamiz. Xudo xolasa hech kimni xafa qilmaydigan holatda ishlarni chiroyli qilib bitirib berishga harakatni qilamiz. Hammamiz bir-birimizdan rozi bo'ladigan darajada qo'ldan kelgancha xizmat ko'rsataveramiz hammaga. Xudo xolasa. Boringizga shukr aka, Alloh rozi bo'lsin. Akalar aloqa chiqaverasizlar.